اوزبیک راس بزگه هیچ قنده ویروس تفسر قمیده قنخ تاریکلر ویروس این نجوند کرونه ویروس نه اوزبیکستان گه جوندی بس مسلمان مس هیچ قنده کرونه ویروس دن قرمز دیگه مس گرک خواتا آج ایمان صبر یخش نیاد خنده دارد بز نیروز دن خمایه قلده وای وای دا قلم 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 و داج ایه یخشم قلم سوولب من خا و داج اوزبکلرین چشلنن یتمی اپدی من وی او اوپا کرونه ویروس اینگر خوز اینگر نما تنه خسی گه اوزبکلر قرلیب گتا سیزلر خاله کرونه ویروس این اوزینگ بیرسن قنده قلب قنده قلب آخر قنده قلب ویروس دن قتل قلدی شو عادی قول کرسوله گلنیز تا خورده بیرش گیری بکر که چی مزه کن تا خورده دیگه بگده دیش کنده ایش اومه کنده گم بار زرمانده قوز چاو دیب دورمانده قوز چاو زرمانده بخ بامده ارمانده یامان قلدین گوی جامر جاخت زاگت جامر زاگت جامر جاخت زاگت جامر زاگت جامر زاگت نیمازو کم نیمازو اصاب که تگیمه توش بقا تلگرام فالوانه باکه تایوخته نوسته که آدم چه اخ یسی کراک اور مزا کلیسن پل طلب کرشکن آزر کتو آلرسن او کلر این سلر تما یول آلاده اپو شه سم بیکار گه خورسن بولما تاش باکا خورسن بولما تاش باکا نه اول لرکن
bari. Qani qo'zichoq? Yo, qo'zichoq. Jamg'ir jaqsa jag'it, jag'masa jamir. Bir kun bo'ri zormonda, qo'zichoqni yebdi o'rmonda. Qani qani? Qo'zichoq zormonda. O'sha gap, karochi. Telegramda gaplashamiz. Bir kun bo'ri zormonda, yeb qo'yibdi o'rmonda. Bu haliyammi? Kalamash! Nima qo'yuribsiz? Aylanib yuribman. Opa, yana ichdingizmi? Yarim butilka. Ha? Yarmini kim ichdi? Nima desam ekan, maymunzoda aytganidek, nimaga tuyaqushlar va pingvinlar uchmasa ham o'zini qush deb hisoblaydi. Qorni ochdimi? Menga qarang, cho'rib jonga tegdingiz, mani botinkangizga tuvaletma. Haligi teshigi kichkina narsani aytyapsan? Sizni kayfda na trezviligingizda gapni tushunar. Voy, unaqa xijolat qilma endi. Voy, xijolat bo'ramishlar, menga qara. Ey, muomalani to'g'irla, yoshimni hurmati bor. Menga avtobusda joy berishadi hamma. Voy, nima farqi bor, ertalab charslarga o'xshab qotilini yo'qotasiz. Ey, bor, karochi ishini qaror qilmay yurorman. Butun turting tuvalet o'xtari yuribdi, oxiri siz yana eshigimni tayda turibdi. Zayt, shu da kayfligimni izda saqlayotganing. Trezimidis, man, aro, jam bilan. Ya, ya, ha! O'rgating. Iltimos. Esalla bashchi o'zingni bo'sh qo'yvorasan. Mana haykal aytardi-yu. Ey, qaysi qoramxo'r botinkasini to'ldirib irg'itib ketyapti-kan, ha? Keladi, yechadi, yechadi. O'zi kompyuterga, a botinkasi to'liq ishga tushadi. Sen To'g'risi, mavzudan qochmaymiz, mavzuni buramiz. Manimcha maymunzoda. Nima deysan? Qo'li uzun, tish kemshik. Mani to'g'ri tushun, men bog'bonman. Su ko'chatlarni hammasini o'zim bitta-bitta ekib o'stirganman. Bir minut. Ayo, men boshqa narsa qilyapman. Vau! Nima deydi, sezyapsizmi? Bu ham maymunzoda. Afirista u. Tabiat qara. Siz tabiat haqida umuman gapirmay qo'yibmi? To'lgan botinkalar hammasi siz ishi. O'zingni bos, sanjingni olib qoldingmi? Bu maymunzodaning ishi, serioz. Qo'yvoring. Shundoq bo'lsin. Biz kalamushlar ta'sirchan hayvon emasmiz. Kechasi yulduzlarga qarab o'tirgandan ishga o'zini bilamiz. Asan Na oq ayiqsan, na qora ayiqsan. Kengalaga mushukka o'xshaysan. Voy dod, bo'ldi qilingni. Ana, maymunzoda ham haddidan oshib ketdi. Aqlingiz pastroqmi? Siz nima gapga qo'yinsizlar? Bir kun bo'ri zormonda, qo'zichoq yeb turmonda. Ha, qo'zichoq zormonda. Nomini top. Yana hanumi? Nima bitdan man normalman? Sizni ham kimdir layiqqa o'xshatishadi. O'zlari hayasdan olin deyman. Hech kim yo'q, hamma bor-da. Assalomu alaykum. Bo'ri zormonda.